mana shu 16 sonli Termiz shahar maktabi o'qituvchisiman. Mana hozir biz maktabimiz oldida mana shu kecha kunduzda piyodalar uchun yangi zamonaviy yo'lak barpo qilishdi. Bundan biz o'qituvchilar shu bilan birgalikda mana shu maktab atrofida kelayotgan ota-onalar ham juda ham mamnun deb o'ylayman. Sababi bu yerda biz masalan bayroq ko'tarib navbatchilik qilib tursak ham, gay xodimlar tursa ham, ba'zi bir shoferlarimiz mas'uliyatsizlik bilan tezlikni oshirgan holatda o'tib ketishar edi. Endi mana bu yangi qurilgan yo'l ularni har qanday holatda ham sekin o'tishga majbur qiladi. Buni hozir mana kuzatib turib ham o'zimiz guvoh bo'ldim. Bu asosan bizda ayniqsa mana bolalarimiz boshlang'ich sinf o'quvchilari ko'proq yo'ldan o'tishadi. Bu bizni xavotirga solar edi. Mana shu xavotirlikdan ancha endi menimcha ko'nglimiz joyiga tushib taskin topdi. Shu sababdan mana shuni tashkil qilgan va mana shuni qurib berishgan shu yo'l patrul xizmati yo'l xodimlariga, shu gay xodimlariga butun jamoamiz nomidan, ota-onalar nomidan minnatdorchilik bildiraman. Bu ishlarni boshqa maktablarda oldida qilsalar, undan ham a'lo bo'lar edi. Rahmat bu ishlaringiz uchun.